Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluhu. Emma ba'd. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtühü. İsra ve Mirac Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıda ve umuman Müslümanların hayatında sodir bo'lgan en büyük ajib ishlardan. İsra ve Miraj voqeasini o'qib o'rganganimizdan keyin siz bilan biz nima uchun biz Baytul Maqdisni aziz deb muqaddas deb bilamiz. Shuni tushunib yetamiz. İsra ve Miraj voqeasini eshitganimizdan keyin Peygamberimiz sollallohu alayhi vasallamning risolati butun insoniyatga ekanligini tushunib yetamiz. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam ikki qibla sohibi. Mag'rib va mashriq imomi. Avvalgi anbiyolarning vorisi va keyingi keladigan hamma ummatlarning nabiy va rasuli bo'ladi. Har birta payg'ambar o'zini zamonasida o'zini qabiladoshlariga, yurtdoshlariga payg'ambar bo'lgan. Lekin faqatgina payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi va sallamning yer risolatigina yagona yer yuzini hamma iqlimida yashaydigan kishilarga va qiyomatgacha yashaydigan hamma zamon makonlarga nubuvvat, risolat, manhaj bo'ladi. Bu fazilat faqat payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamgagina berilgan. Zamzam Market'tan navbatdagi aksiyani kutib oling. Yangicha ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni uy manzilingizgacha bepul dastavki yo'li bilan yetkazib berishni taklif etamiz. Bizdan sovg'a xarid qiling. Qo'shimchasiga bonuslarni qo'lga kiriting. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam da'vatda davom ettilar. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yana ham ulkan insoniyat tarixida yagona bo'lgan voqea Isro va Miroj voqeasini berdi. Bu voqea bilan aytib o'tdik, payg'ambarimiz hayotida va umuman insoniyat hayotidagi eng buyuk voqea hisoblanadi. Bu haqida Alloh taolo Qur'onda oyatlar nozil qildi. Astaydu billah, Subhanallazi asro bi abdihi laylan minal masjidil harom ila al masjidil aqso. Alloh bir kecha o'z bandasi Muhammadni unga oyat mo'jizalarimizni ko'rsatish uchun Masjidil Haromdan Quddusdagi biz atrofini barakotli qilib qo'ygan Masjidil Aqsoga sayr qildirgan pok zotdir. Dar haqiqat u eshituvchi, ko'rguvchi bo'lgan zot. Quddus biz tilda mana Yerusalim deymiz. Siz bilan biz uchun u muqaddas yer. Biz Quddusni boshqa musulmon yerlarni singari yaxshi ko'ramiz, lekin ortiqroq yaxshi ko'rishligimizning sababi u Isroil. U yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlarga, hamma payg'ambarlarga imom bo'lib namoz o'qigan. U muborak yer. Baraka qayerdan keladi? Baraka Alloh tomonidan kelib beriladi. Alloh taolo Makkani barakotli qildi. Madinai Munavvarani barakotli qildi va Quddusni barakotli qildi. Quddus siz bilan bizning aqidamizning bir qismi. Quddus musulmonlarning muqaddas yerlaridan bittasi. Musulmon odam ziyorat qilishlik qasdi bilan faqatgina 3 ta joyga chiqishligi mumkin. Makka-i Mukarrama, Madina-i Munavvara hamda Quddus, Masjidil Aqso. Ana shu va'da qilingan kecha kelganida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Ka'batullohning oldida Hijri Ismoilda xatimda o'qilayotgan edi. Bu o'rinda Ummohaniyni, Abu Tolibning qizi Ummohaniyni uyida edi payg'ambarimiz degan rivoyatlar ham bor, lekin sahih Buxoriyda keltirilgan ma'lumot shuki, payg'ambarimiz Ka'batullohni oldida Hijrda o'qilayotgan edi. Mana shu buyuk sayohat boshlanishligi uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Jibril alayhisalom kelib uyg'otdi. Hamda Rasulullohga minishlik uchun Buroq otini olib keldi. Payg'ambarimiz Buroq haqida aytadi. U rangi oq, eshakdan kattaroq, otdan kichikroq bo'lgan bir jonivor edi. Lekin shakli oddiy bo'lgani bilan sur'ati, tezligi nihoyatda bir katta edi. Ko'zi yetgan ufqni bir qadam bilan olar edi. Bu Buroq otini avvalgi payg'ambarlar ham mingan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Buroq otini mindi hamda bir lahzada Quddusda, Masjidil Aqsoda paydo bo'ldi. Payg'ambarimiz Masjidil Aqsoga kirganida yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Mana Masjidil Aqso deganda biz haligi boshidagi gumbazi sarg'i rangdagi Qubbatus Sahroni tushunamiz, shundaymi? Masjidil Aqso u emas. Masjidil Aqso uning yonboshidagi bino. Ming taassuflar bo'lsinki, bizi Makka Batulloh va Madina Munavvaradagi payg'ambarimiz masjidiga
mana plakatlari chiqarib sotiladi. Shularning yonboshida Masjidul Aqso deb turib, Qubbatul Sahro ko'rsatiladi. U masjid Masjidul Aqso emas. Aynan mana shu bir dinimizni dushmanlarni qilayotgan Makri ismi Masjidul Aqsoni bizga ko'rsatilmaydi. Ana shu Masjidul Aqsoni yiqitishlik uchun, uni yo'q qilishlik uchun xavfli ishlar olib boradi Isroil. Lekin Alloh taoloning nusrati bilan, madadi bilan turibdi masjid. Masjidul Aqso sizlar ko'rayotgan sariq gumbazli masjid emas. U Masjidul Qubbatul Sahro. Shuni yaxshilab bilib olaylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Masjidul Aqsoga kirganida u yerda bir ajib jamlanishlik bor edi. Alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uchun yer yuzida yashab o'tgan hamma anbiyo va rasullarni tiriltirib, saf tortirgizib kuttirib turgan edi. Yer yuzida qaysi bir joy hamma payg'ambarlarni yig'ishlik sharafiga ega bo'lgan? Makka mukarrama, Masjidul Aqso. Ka'batullohni, Baytullohni hamma payg'ambarlar ziyorat qilganligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytib o'tganlar, hamda hamma payg'ambarlar bir vaqtda jamlangan, bir saf turib turgan masjid bu Masjidul Aqso. Alloh taolo payg'ambarimizga ularni hammasini tiriltirib, saf tortgizib kuttirib turar edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularning oldiga o'tib, ularni imomi bo'lib namoz o'qidi. Ulamolar aytadi, rasullarning adadi 300 ta. Anbiyolarning adadi esa 24 mingdan oshiq deyishadi. Masjidul Aqsoda rasullardan Ibrohim, Nuh, Musa, Iso va boshqa hamma anbiyolar jam turgan edi. Ular inson bolasi tasavvur qila olmaydigan bir jamoatni tashkil qilishgan edi. Tasavvur qiling, minglagan kishilar saf tortib namozga shay turishibdi va hammasi anbiyo va rasullar. Va mana shularga imon bo'lib payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sollallohu alayhi vasallam namoz o'qidilar. Bu bilan payg'ambarimizga yer yuzida bor bo'lgan sharafni cho'qqisi berildi. Chunki yer yuziga yuborilgan imomlarni, payg'ambarlarni, rasullarga imon bo'lishlik bu bundan ortiq sharaf bo'lmaydi. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qilgan duosini Alloh taolo berayotgan ijobati edi. Shikoyat qilgan edi holidan, zaifligidan, odamlarga xor bo'lganligidan shikoyat qilgan edi Alloh taolo ko'nglini ko'taryapti. Bu sharaflarni cho'qqisi edi. Insoniyatga imon bo'lgan kishilarni hammalariga imon bo'lishlik bundan ortiq sharaf bo'lish mumkin emas. Shuning uchun har bitta payg'ambar qiyomat kunida o'zini ummatiga guvoh bo'ladi. Va ana shu payg'ambarlar ustidan payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sollallohu alayhi vasallam guvoh bo'lib o'tadi. Payg'ambarimiz namozni tugatganidan keyin Jibril alayhissalom payg'ambarimizga ikkita idishda ichimlik olib keldi. Bittasida aroq bor edi, ikkinchisida sut bor edi. Hali aroq harom qilinmagan. U keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib borgandan keyin harom qilingan. Payg'ambarimiz sutni tanladilar. Shunda Jibril alayhissalom Hudiyda va Hudiyat ummatuk. Siz to'g'ri yo'lga hidoyatlandingiz, ummatingiz ham hidoyatlandi dedi. Mana shu ishda aroqni habis narsa ekanligiga birinchi ishora bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yoshligida ham, payg'ambar bo'lishigidan avval ham, payg'ambar bo'lganidan keyin ham aroq iste'mol qilmaganlar. Mana shu ajib jamoat bilan namoz o'qib bo'lingandan keyin Me'roj olib kelindi. Me'roj nima? Bizga Me'rojni qanday ekanligi aniq ma'lumotlar berilmagan. Umuman arablar Me'roj deganda insonni yuqoriga ko'taradigan bir asbobni tushunishadi. Narvon deymizmi, shota deymizmi? Lekin u Me'rojning kayfiyatini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam til ta'riflashlikka ojiz darajada go'zal shaklda deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Me'rojga qadam qo'yib yuqoriga ko'tarildilar. Bir necha lahzalarda o'tishligi bilan payg'ambarimiz Jibril alayhissalom bilan dunyo osmoni oldida turdilar. Shuncha katta masofani payg'ambarimiz bir necha lahzada bosib o'tdi. Mana astronomiya deymiz, kosmik ilmlar deymiz. Hozirgi kunda insoniyat mana shu koinotni kichkinagina bir qismini o'rgandi xolos. Koinotni keyingi shu darajadagi uni kilometrlab o'lchab bo'lmayapti. Shuncha ulamolar koinotdagi masofani yorug'lik yili bilan o'lchaydilar. Ya'ni nima deb tushunishimiz kerak? Yorug'lik bir yilda qancha masofani bosib o'tsa,
Ana şu bir yıl deyiladi. Tushunishimiz uchun agar yorug'lik tezligida uchadigan bir narsa bo'lsa, quyosh bilan yerning o'rtasi 150 million kilometr deb aytilsa, 8 minutda yetib boradi. 15 minutda quyoshga borib qaytib keladi bu nur. 150 million kilometr. Endi 300 million kilometr oladi borib kelish oladigan bo'lsa. 8 minutda, 8 daqiqada 150 min kilometrni bosib keladigan bo'lsa, bir kunlik 24 soatda bu nur qancha masofani bosib o'tadi? Bir yilda qancha masofani bosib o'tadi? Hozir shunday bir sayyoralar aniqlanganki, ana shu yulduzlarga yetishlik uchun millionlagan yillar kerak bo'ladi. Yorug'lik yilidan millionlagan yil kerak bo'ladi. O'shunda ham shu uzoqdagi yulduzga yetsa, koinotni oxiri emas u. Kichkinagina bir qismi bo'ladi. Yorug'lik yili bilan o'lchanadi. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir necha lahzalarda bosib o'tdi yetdi. Bundan Alloh taoloning qudrati ilohiyasini namunasini ko'rishimiz mumkin. Hozirgi kunda ixtiro qilingan eng tez uchadigan kosmik kema soatiga 3000 kilometrlik yura oladi. Endi 8 minutda 150 million kilometr bosib kelyapti. Lekin shunda ham shunaqa tezlikda uchadigan raketa yasagan chog'ida ham koinotning oxiriga yeta olmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jibril bilan dunyo osmoniga keldilar. Uning eshiklari berki edi. Osmon eshiklari odam bolasi uchun ochilmaydi. Faqat Alloh izn bergan bo'lsa ochiladi. Birinchi osmon eshigini taqillatar ekan, osmonni qo'rilab turgan farishtalardan kim deb so'radi. Jibril man deb javob berdi Jabroil alayhisalom. Siz bilan biror bir kimsa bormi dedi. Ha, men bilan Muhammad bor dedi. Sollallohu alayhi vasallam. U yuborildimi dedi ular. Ha dedi, osmon eshiklari ochildi. Payg'ambarimiz birinchi osmonga ko'tarilar ekan, u yerda baland bo'yli bir kishini ko'rdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, u yerda bo'yi 60 ziro bo'lgan bir kishini ko'rdim. U kishining atrofida odamlardan iborat bir katta bir qoralik bor edi. U kishi o'ng tomoniga qarab kular edi, chap tomoniga qarab yig'lar edi. Ey Jibril, bu kim deb so'raganida, bu sizi otangiz Odam alayhissalom dedi. Odamlarning bo'yi mana shunday uzun bo'lgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Va mazalal xalqu yanqusu munzuvak." Ana shu kundan boshlab, Odam alayhissalom yaralgan kundan boshlab insonlar bo'yi kichayib ketdi. Nima uchun o'ng tomoniga qarab kulib, chap tomoniga qarab yig'iladi deganida, ana atrofidagi qora ko'plik uning zurriyoti. O'ng tomonidagilar jannatga kiradiganlar. Ularga qaraganda xursand bo'lib kuladi. Chap tomonidagilar esa jahannam ahli. Ularga qarab turib yig'iladi dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu birinchi osmonda ko'rgan narsalardan bir kishi qip-qizil suvda suzib yurar edi. Qondan deyiladi. Suzib-suzib sohilga kelsa, sohilda farishtalar ana shu odamni og'zini ochib kelganida toshlar bilan urib, yuzlarini, jag'larini sindirib, pachaqlab cho'ktirib tashlar edi. Cho'kib namorodan chiqib yana qaytib kelardi. Farishtalar haligi ishini takrorlardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ey Jibril, bular kimlar? Nima uchun bunday azoblanyapti ular?" dedi. Jabroil alayhisalom, "Ular yetimni molini nohaqdan yegan kishilar" dedi. Qiyomatgacha ularga mana shunday azob beriladi. Yetimni molini yeyish deganda, akalar, ukalar, yetimni dottagizib nonini tortib olishni tushunmaylik. Yetimni ihsonni yeyish ham yetar bo'lish kerak. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana ko'rgan mashhadlaridan bir kishilarni ko'rdilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Ular osmonga qarab chalqamchi yotishardi. Qorinlari nihoyatda uydek katta-katta edi. Fir'avn xonadoni tepalab o'tib ketardi ikki tomonga. Mana bilamiz, Alloh taolo Qur'onda aytgan, Fir'avn xonadoni barzax hayotida, qabrida qiyomatgacha kuniga ikki marta azobga ro'baro qilinadi. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab. U azob bir olovdirki, ular erta-yu kech o'shanga ko'ndalang qilinib kuydirilurlar. Qiyomat soati qoyim bo'lgan kunda esa do'zax farishtalariga Fir'aun xonadonini eng qattiq azobga kiritinglar deydi. Fir'aun xonadoni qiyomatgacha mana shunday azobda turadi.
Ana shu azobiga ertalab borib azoblanib qaytib keladi. Kechki payt borib azoblanib qaytib keladi. Ularni borib kelishning yo'lida mana shu qorni katta kishilar yotadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ey Jibril, bular kimlar?" deganida Jibril, "Ular sutxo'rlar." Bu harom ishni qilayotgan kishilarga Alloh taolo tahdid qilgan, o'zi urush e'lon qilishigini aytgan. Shuning uchun qiyomat kunida sutxo'rlik bilan shug'ullangan kishiga farishtalar ol qurolingni tayyorlamaydi. Nimaga desa, Alloh bilan urushasan dedi. Kimni Alloh bilan urushlikka toqati bor? Chunki Alloh taolo sutxo'rlarga tahdid bilan aytganki, fa'zanu biharbi minallohi va rasuli. Agar sutxo'rlikni qo'ymasanglar, deyapti Alloh. U holda Alloh va payg'ambari tomonidan bo'lgan urushni bilib qo'ying. O'zingizlarga holo sutxo'rlikka pul bergan, sutxo'rlikka pul olgan odam xor bo'lishi aniq. Faqatgina masala qachon degan savolda. Tog'dan tashlab olgan toshingizni yerga tushishligi aniq, faqat qancha muddatda tushadi. Bozorda savdo qilayotgan juda ko'p aka-ukalarimizdan eshitamiz. Yonimdagilar protsentga pul olib do'kon yurgizyapti. Finkaga pul olib yurgizyapti. Mikrokredit olib yurgizyapti. Eshitib qolamiz. Xor bo'lasizlar birodarlar. 3 kun, 4 kun yashab oladi, qaraylarda. Voy, mashina oladi, uy sovoladi, garalar yuradi. Qarab turinglar. Vaqt o'tsa tugadi bu odam. Alloh taolo o'zi aytibdi, "Men xor qilaman" desa, xo'xmasdan olyapti. Ha, bittasi aytganida, "Arama gazildan chiqib, ara sotmanglar xorom" desa, ayolatyaptiki, "Nimaga xorom? Biz zakotini beramiz buni" deyapti. U sadaqa qiladi u hali xoromligini yuvib turish uchun. Otalar, akalar, qaraylik, bolalarimiz do'kon yurgizayotgan bo'lsa, kreditga pul olmadimi-ki ish qilib. Uyingizni sotib berayotganligingizlar, sizlar yegan katta pullarda haqqi, katta-katta yegansizlar, haqqiga duo qilib yegansizlar, endi qayt qiladigan payt keldi. Nimani deb olyapti bu sutxo'rlikka pulni? Nimaga deb beryapti? Arzimagan dunyoda 3-4 so'm chaqqasini debmi? Mana shu 3-4 so'm foydani deb turib, o'zi foyda emas bu. Oxiratdagi abadiy hayotida o'zini jahannam azobiga ro'baro qilyaptimi? Allohdan taqvo qilsin. Alloh taolo aytadi: "Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatahabbatuhu ash-shaytonu minal mas." Sudxo'r bo'lgan kimsalar qiyomat kunida turmaydilar, magar jin chalgan majnun kabi turadilar. Bunga sabab ularning bay oldi sotdi ham sudxo'rlikni o'ziku deganlaridir. Holbuki Alloh taolo bayni halol qildi, sutxo'rlikni harom qildi. Payg'ambarimiz ana shu birinchi osmonda ko'rgan ko'rinishlardan yana biri, bir kishi bor edi. Oldida shirin, nafis, lazzatli taom turibdi, yonboshida sassiq, babboy, habis ovqat turibdi. Pokizasini qo'yib, habisini yeyapti. "Ey Jibril, bu kim? Bu nimaga sassiq ovqat yeyapti?" Jibril javob berdi, "Bu zinokorlar" dedi. O'zini halol, pokiza juftlarini qo'yib ko'chadagi har kimdan qolgan najosatga, ifloslikka, kasallarga ro'baro bo'lgan zinoga boradi. Nabiy sollallam mana shu birinchi osmonda juda ko'p manzaralarga guvoh bo'ldilar. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkinchi osmonga ko'tarildilar. Ikkinchi osmonda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jannatda Alloh taolaning huzurida muqarrab anbiyolardan bo'lgan, payg'ambarlarning sayyidlaridan bo'lgan Iso va Yahyo alayhissalomlarni ko'rdi. İsa'nı sıfatlar baytadılar ki, onun yüzünün rengi kızılge mayıl. Boyu uzun ham, kısa ham emas. Onun köp halları var. Halları serap. Eğer egilse, başından su tomchilari tushadi. İsa aleyhisselam osmonga ko'tarilayotgan da, payg'ambarlar tarixida gapirganmiz. G'usul qilib chiqqan edi. Ana shu 12 ta havorisiga gapirayotgan da, başından su tomchilari tomib turgan edi. Osmonga chiqib ketdi. Ana shu su tomchilarini kim deysiz? Qiyomat qoyim bo'lishi yaqin bo'lganda tushadi Dajjol Masihni o'ldirgani. Hali bu suv qurimagan ekan. Ya'ni bu 2000-3000 yil degan vaqt biz uchun, Alloh taolo uchun bir lahzadek, qiyomatni uzoq demanglar, ko'zni bir ochib yumgunchalik yaqin muddat edi Alloh taolo. So'ngra payg'ambarimiz 3-chi osmonga ko'tarildi. 3-chi osmonda Yusuf alayhissalomni ko'rdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Yusufdek go'zal insonni ko'rmaganman. Laqod utiya shatrol jamal." Tahqiq go'zallikni teng yarmini olgan o'ydi.
Şatrol cemal, gözellikini yarımı nima? Odamlar bu masalani tasavvur qila olmaymiz. Alloh taolo Odam alayhissalomdan boshlab qiyomatgacha yashaydigan milliardlagan odamlarga ana shu chiroyli yarmini bo'lib berdi. Qolgan yarmini bitta Yusuf alayhissalom o'zi oldi. Endi tasavvur qiling bu go'zallik qanday go'zal. Shuning uchun Yusuf alayhissalomni hojasi ayollarni oldiga kirgizib, kir ularni oldiga deganida Yusuf alayhissalom qissasini bilamiz. Go'sht to'rg'ab o'tirgan ayollar Yusuf alayhissalom kirgan paytda uning jamolidan aqllari uchib falamma ra'aynahu akbarnahu va qatta'na aydiyahunna va qulna hasha lillah ma hada bashara in hada illa malakun karim. Bas qachon uni ko'rishgach ular beixtiyor uni olqishladilar va o'zlari sezmagan hollarida qo'llaridagi pichoqlari bilan o'z qo'llarini kesa boshladilar hamda ey pok Alloh, bu bashar farzandi emas, bu asl farishtaku deb yuborishdi. Qata'a degani arab tilida bitta kesish degani. Qatta'a bo'lsa ko'p kesish deyiladi. Yusuf alayhissalomni jamolini ko'rgan paytda aqllari uchib qo'lini kesayotganligini sezmadi. Bir marta kesmadi, bir necha marta kesishdi. Endi bu mahluqotlarga yaratgan chiroyli yarmini bitta o'zi olgan Yusuf shunchalik chiroyli bo'lsa, Parvardigor olam qanday go'zal ekan. Maqsadlarning maqsadi Alloh taoloning diydorini ko'rishlik. Lekin Yusuf alayhissalomning manzilati, yuksakligi, u go'zalligi bilan emas, Alloh tomonidan olgan risolati, nubuvvati va hikmati bilan. 4-chi osmonda payg'ambarimiz Idris alayhissalomni ko'rdi. 5-chi osmonda Harun alayhissalomni ko'rdi. U jalil oqsoqol ko'rinishida edi. 6-chi osmonda payg'ambarimiz Kalimulloh Musa alayhissalomni ko'rdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sifatlab aytadilar, uning bo'yi uzun, oriq, bug'doy rang, u uzdu shan'a qabilasi kishilarga o'xshaydi. Oriq edi. Burni qilich burun edi. Ya'ni o'rtasi baland, ikki chekkasi past. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 6-chi osmondan o'tib ketayotganda har birta payg'ambar osmondan osmonga o'tayotganda payg'ambarimiz bilan kelishib, kelib so'rashib, salom berib va muborakbod etishardi. Musa alayhissalomni odam ketayotganda Musa alayhissalom yig'ladi. Ha nimaga yig'layapsiz deganida mendan keyingi kelgan payg'ambarning ummati jannatga meni ummatimdan ko'ra ko'proq kirar ekan, shuning uchun yig'layapman dedi. 7-chi osmonga ko'tarilib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u joyda Baytul Ma'murni ko'rdi. Val Baytul Ma'mur Alloh Qur'onda zikr qiladi. Baytul Ma'mur siz bilan biz uchun Makka mukarramadagi Ka'batulloh qanday muqaddas bo'lsa, uni tavof qilib, uni atrofida namoz o'qib, tasbih tahlil etganimizdek, osmon ahli farishtalar ham Baytul Ma'mur atrofida shunday aylanib tasbih aytadilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, har kuni Baytul Ma'murni 70 mingta farishta tavof qiladi. Va bitta farishta ikkinchi marta tavof qilishga imkon bo'lmaydi. Ya'ni osmonga mana shu Baytul Ma'mur ko'tarilib ochiqqan kundan boshlab kuniga 70 mingta farishta tavof qiladi, hali bitta farishta takror kelib ikkinchi marta tavof qilgan emas. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوْ Parvardigoringiz qanday qo'shini borligini faqat o'zi biladi. Payg'ambarimiz 7-chi osmon ko'tarilarkan Abtotis sama dedilar. Osmon to'lib, yorilishlikka yaqin bo'lgan. Samoda, namozda, rukuda, sajdada turgan, tasbih, tahlil, takbir aytayotgan farishtalardan xoli biron qarish bo'sh joyi yo'q edi. Rasululloh aytadilar, Alloh taologa tasbih aytayotgan farishtalardan xoli biron qarish ham yo'qligidan osmon og'irlashib yorilishlikka yaqin bo'ldi. Yog'ochni bilasizlarmi, yuk tushganda sinishidan burun g'ichir-g'ichir-g'ichir-g'ichir qilib tarsatib sinadi. Osmon yorilishlikka yaqin bo'lib g'ichirab ovozi chiqib turardi deydi. Farishtalarning ko'pligidan. Hamda Baytul Ma'murga suyanib turgan bir kishini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ko'rdilar. Ey Jibril, bu kim deb so'radi. U sizni otangiz Ibrohim dedi. Payg'ambarimiz aytadi, u sizlarning sohibingizga eng o'xshaydigan kishi ekan. Ya'ni menga tamomiy o'xshaydi dedi. Alloh taoloning habibi bo'lgan Ibrohim Xalilulloh. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jibril bilan 7-chi osmonning chekasiga, oxiriga borishdi. Ana shu joyda payg'ambarimiz Jabroil alayhisalomni ikkinchi marta o'zini asl suratida ko'rdi. وَلَقَدْ رَعَاهُ نَزْلَةً اُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُمْتَحَى
Şu küngeçe Peygamberimiz oldiga Cibril her hali körünüşle keler edi. Fakat gene vahiy okigen payette asıl suratı da körgen edi. Yani ikinci madde ana şu Sidratul Muntahana oldiga yetgende kördü. Resulullah Cibril bilen 7. Osman'ın en ahriga vardı. Bu joyga odam bolasının ayağı yetmegen ve Cebrail'den başka hiç kandı farişte borgenmez. Sonra Cibril tohtap kaldı. Peygamberimiz men unga qarasam deydi. Eskirib, uqalanib, maydalanib ketgan toshga o'xshab deydi Jibril. Kuyishlikka yo'q bo'lish yaqin bo'lib turardi deydi. Shuncha masofani yurgan bo'lsa payg'ambarimizni Jabrol yetalab ketar edi oldida. Bu yerda esa to'xtab qoldi. "Ey Jibril, yurmaysizmi?" desam, "Ey Muhammad, Allohga qasam, agar bir qadam bossam, kuyib ketaman." Bu shunday bir maqomki, sizdan boshqa hech kimga o'tishlikka izin yo'q. Hatto Jabroilga. Va payg'ambarimiz bir qadam bosdi-da, hech bir inson bolasi va hech bir farishta, hatto Jabroil yeta olmaydigan oliy maqomga ko'tarildi. Mana shu holatda Jabroildan payg'ambarimiz oliy yuksak maqomga yetdi. Bu Alloh taoloni siz bilan bizni payg'ambarimizga bergan izzat, ikromi, hurmati edi. Hech qaysi payg'ambar Osmonga ko'tarilgan emas. Hech qaysi payg'ambar Jabroildan oldiga o'tgan emas. Faqat bizning payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam. So'ngra Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "So'ng Sidratul Muntahoga, Nilufar oldiga yetib bordi." Nabiy sollallohu alayhi vasallam u daraxt haqida, u Nilufar degan daraxtni ta'riflab aytadilarki, u oddiy bir daraxt, lekin shakli ajib. Barglari filni quloqlariga, meyvalari esa xuddi ko'zalarga o'xshardi. Ajralib turadigan zohir bir jamoli yo'q, lekin shakli g'arib. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Men uning oldida turar ekanman, to'satdan uni Alloh taoloning nuri, fayzi ilohiyasi o'rab oldi." Shu daraxtning oldiga Alloh taolo o'zi keldi. "Iz yaxsha sidrata ma yaxsha ma zaghal basaru va ma tagha laqad ra'a min ayati robbihil kubra." O'shanda Nilufarni o'ragan narsa, ya'ni Alloh taolaning fayzi ilohiyasi o'rab olgan edi. Payg'ambarning ko'zi o'ngga so'lga og'gani ham yo'q, o'z haddidan oshgani ham yo'q. Dar haqiqat u o'sha soatda Parvardigorining buyuk oyatlarini ko'rdi. Nilufar daraxtini Alloh taolaning fayzi ilohiyasi nur o'rab olishigini ko'rishlikdan ko'ra ajibroq go'zalroq manzara bormi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Nilufarni Alloh taoloning nuri ilohiyasi o'rab olganida uning atrofida xuddi oltindan bo'lgan kapalaklarga yoki oltin suv tomchilariga o'xshash bir narsa paydo bo'ldi. Undan buning shakli, jamoli, surati inson bolasi ta'riflashga ojiz qoladigan ajib bir go'zal suratga keldi. Kim atala ojiz qolyapti? Insoniyatni fasohat balog'atdagi ustozi Qur'onga va yana Qur'oncha ilmga ega bo'lgan insoniyatning ustozi Muhammad alayhisalomning tili ojiz bo'lyaptimi? Bu nima bu? Bor yo'g'i bitta daraxt, bitta maxluq, lekin shu maxluqga Allohning nuri tekkan paytda inson tili ta'rifga bo'lmaydigan darajada go'zal bo'lsa, bu nurni egasi bo'lgan Alloh o'zi qanday chiroyli ekan? Eng oliy maqsad Allohning diydorini ko'rish. Chunki jannatiylar yeb ichib aqllari bovar qilmaydigan darajada ne'matlarga cho'milib turganida Allohning jamoliga bir marta qarashib bu yoqdagi ne'matlarni hammasini esdan chiqarishadi. Biz ko'zlarimizni Alloh taoloning diydorini ko'rishlik uchun haromdan, ma'siyatdan, zinodan saqlay olyapmizmi? Ayniqsa yozda turibmiz. Fahsh avratlar ochilgan holatda ko'zimiz yerga bir amma to'qacha olyapmizmi? Mana shu ko'zlarimiz bilan ko'rmoqchimizmi Alloh taoloning jamolini? Allohdan taqvo qilaylik. Bu Allohning nuri tekkan bitta maxluq shunaqa go'zal bo'lib ketsa, Alloh taoloning diydori haqida mana shu oliy maqom va yuksak martabada Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhisalomga bevosita o'rtada na bir vahiy, na bir farishta, na bir tarjimon, na bir vositachisiz to'g'ridan to'g'ri Alloh taolo payg'ambarimizga so'zladi. Muso alayhissalom kalimulloh Alloh bilan so'zlashgan. Ibrohim alayhissalom xolilulloh Allohning do'sti, sirdoshi. Endi payg'ambarimizga mana shu ikkala sharaf ham jamlandi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom kalimulloh
ve Habibullah. Hama şaraf Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de canlandı. Ayşe anamız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den soru geldiler. Hal ra'ayte Rabbek. Rabbinizi gördünüz mü? Nur anna ara dedi Peygamberimiz. Nuru da hemen yok. Hayaldan göremem dedi. İnsan balası tırıyken, ölüm degen şerbatı tatmasakken, hısap kütten ötüp cennete girmesakken, Allah'ın didarını köremeydi. Eğer körgene de Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem körgen bulardı. Bana şu orunda az yine fikir kıleyli. Peygamberimiz 7 kavat Osman'dan anteviye kütarıldı. Allah da olanı huzuruna kütarıldı. 7 kavat Osman pasta. Koynat, burçlar, sayyaralar pasta. Yer kürrası pasta. O kürredeki Arap cazirası pasta. Arap cazirasındaki Mekke pasta. Kureyş pasta. Peygamberimizi davetine toskını yıkılırken Abu Cahil, Abu Lahab, Utuba, Ukuba, Şahiba. Hamas pasta. Kanı ular. Peygamberimiz hayırda duruptu. Pasta ular. Dünya degen söz, dünya degen söz. Pas degen sözden alingan. Bu pas hayat. Aradiytun bil hayati dünya dedi Allah Teala. Ne meseleler? Dünya hayatı ki razı mısınlar dedi. Vel ahiratu khayrun ve abqa. Ahiret hem yakşırak, hem bakir olmaz mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunların hammasının üstüde, âli makamda. Allah Teala Peygamberimizin bana şu derecede kötü apçıkçılığı gibi bilen göğe ki ey Muhammed siz gam kımayın. Bunlarda hammas ötkünçü. Hammaları beni aldığım bir keladı. Zulüm kılıyken hakkını evketeyken bir gün öledi. Beni aldığım bir keladı. Siz fakat beni razı kılıçlı gamı bilen yaşayın. Bunlarda hammasını menge koyup vereyim diyerken edin. Allah Teala Musa aleyhisselamını Firavun'da olduğu gece yönetişten burun mucizeleri körsetken edin. Kalbine taskin verin. Siz oylanmayın. Siz meni aytganimni qilavering, ularni menga qo'yib bering degan edi. Xuddi shunga o'xshagandek payg'ambarimizga Alloh taolo shu mo'jizalarni ko'rsatyaptiki, qalbingizni bu dunyoda mashmashasi bilan ovora qilmang. Dinga dushmanlik qilayotganlarga parvo qilmang. Meni rozi qilishga harakat qiling dedi. Savol beraylik-da hozir. O'sha Abu Jahl qani, Uqba qani, Utba qani? Ularda bola chaqasi qani, puli qani, shularga ishonib turib iymon keltirishmagan edi. 100 yil burun yashaganlardan biror odam bormi oramizda? Yo'q-a? Mana shu o'tirganlardan 100 yildan keyin biror kishi qoladimi? 20 yil burun to'ylarda, nonushtalarda tasvirga olishlik urf bo'ldi. 20 yil burun nonushta olingan bo'lsa, shu nonushtani qo'yib ko'ringlar-da oqsoqollardan nechtasi kelib, nechtasi ketdi. Lekin inson degan so'z unutuvchi ekan. Ana shu 20 yil burun manchalik bo'lgan bolacha hozir uylanib bolacha xalib bo'ldi. Qariyalar umrida o'tayotganligini. O'tib ketadi hammasi. Yegan ham o'ladi, zulm qilgan ham o'ladi, mazlum bo'lgan ham o'ladi. Bizning g'amimiz tashqarida bo'layotgan mayda shu narsalar bilan ovora bo'lish emas. Allohni rozi qilaylik deb yashaylik-da, Alloh taolo bu muammolarni o'zi chiroyli suratda hal qilib beradi. Banu Isroilni Firavun qul qilgan edi o'ziga. Musa aytgani bo'lib qilib chiqib ketishdi. Ana shu kuchli armiyasi bo'lgan Firavunni Alloh taolo bitta Banu Isroilda qo'lini qimillatmasdan suv tagiga ko'mib qo'ydimi? Banu Isroil 600 ming yahud chiqib dengizga taqalib qolganida Firavun askari bilan chiqib turib, orqada ko'rgan paytda Banu Isroil inna mudrakun, inna la mudrakun. Ha biz yetib keldi, bizni qirib tashlashadi deganda Musa aleyhisselam xotirjam turib kalla inna ma'i robbi sayahdin dedi. Yo'q, parvardigorim men bilan yo'l ko'rsatadi dedi shiga asoyim bilan dengizni ur dedi. Dengiz yorildi, o'tdi, zulm bilan kelayotgan Firavun cho'kib ketdi birodarlar. Hasbunalloh. Hasbunalloh. Bizni Allohni rozi qilishdan boshqa g'amimiz bo'lmasin-da, atrofimizdagi hamma muammoimizni Alloh taolo o'zi hal qiladi. Yo, ishonmaymizmi? Bu payg'ambarlar tarixi, bu sirat, bu nima uchun o'qiyapmiz? Agar qalbimizga taskin bermasa, bizga foyda qilmayapti-ku unda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 10 yil mehnat qildi. 10 yil mehnat qildi. Hamma azob mashaqqatga sabr qildi, bir marta shikoyat qilmadi. Ayoli Hadijcha onamiz, amakisi Abu Talib o'tgandan keyin Makkada da'vat qildirishmay qo'ydi. Nochor Toifga chiqdi. Toshvoron bo'lib qaytib keldi. Odamlarga xor bo'ldi. Shunda Makkaga qaytib kelgani ham xavotir bilan turgan holatida
10 yil özüge taluk işte kabul edip parvardigarıge ilacı bomiha gende kolunu kütarıp dua kılı şikayet kıl. Şimdi dua kıyandaki icabat bol şeydi sana koyuyla bir katar. Peygamberimiz dua kılıçlı gige Addas imanga keldi mi? Bu peygamberimizin kalbige taskin mi? Tağ parıştaları keldi mi? Büyürün paçaklatta şeyimiz Taif'te yok ki Mekke'ni de. Nusaybin cinleri imanga keldi mi? İsra hadisası boldu mu? Peygamberler ki iman bolum namaz okudu mu? Miraç boldu mu? Hali insan balası Osman'a kötarılmagende peygamberimiz kötarıldı mı? Cennet dozakta gördü mü? Hatta Cebrail etamage makamge kötarıldı mı? Nilufar'ını gördü mü? Allah da Allah'ı özü bilen geldileşti mi? Kareyle kanakalı kötar yaptı Allah da Allah köyününe. Ne mi üçün? Ne mi üçün bu makam verildi? Allah da Allah'ı takdirige razı bogan üçünmez mi? Şikayetine fakat Allah şükür geldiği üçünmez mi? Allah'dan başka bir suyunma geldiği üçünmez mi? Sabır bu geldiği üçünmez mi? Yaşaşıdan maksadı dünya ayımasını üçünmez mi? Maksadı fakat gene Rabbisinin razı kılış bulgen üçünmez mi? Kareler de bir metre dua akıp koyuyordum o icabet bugün 10 bit tane sana sanadık. Ne mi üçün? Peygamberimiz Allah'a da yaşa geldi. Başka gama buna geldi. Ana şu âli makam yüksek mertebede Allah Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine namazını farz kıldı. Buradalar zekat, roza, sadaka, hac. Allah Teala bana şu buyurladı buyuruyorken de Cibril arkayı yubardı. Fakat yine namazını Peygamberimizin özünü huzurge kötarıp durup doğrudan doğru buyurdu. Bana şundan bilemiz ki hiç kaysi ibadet vakti dokurken namaz geteyim bu miydi? Çünkü atalar, akalar, kol astımızdakilerge namazga büyüreylik. Peygamberimizge Allah-u Teala kadırı da Osman'dan turu Peygamberimizge doğru yapırıp farz kılış koyuşmuşlar. Lekin namazını derecesine Allah-u Teala bindirişini de kovarlar. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'a dediler, Al-ahdillazi beynene ve beynahum as-sala faman ankaraha fakat kefar. Biz bilen ularına farkımız namaz. Kim namazda inkar kısa, tahkik kafir oldu deydi. Okumasamaz, şu doğru düşünelik. Okuyman diye yaptı, yalkalı kıl yaptı, o kafirmez. Okumayman dese kafir buladı. Okumasa bolara dese kafir buladı. İnkar kısa kafir buladı. Bizkiler inkar kımıydı, elhamdülillah. Peygamberimiz namazını 50 mahal farz ekenle yine Allah'tan alıp şükür ekenle de. Bu namaz 50 mahal bugün buyurken de. Musa aleyhisselam, Rabbi siz gene mi buyurdu? 50 mahal namazını. Ey Muhammed kayting, Rabbi gizden yengili sorayın. Zira men bundan hem yengili olan sana bana usulayla bir yanda kılıç almayan dedi. Peygamberimiz bir neçe kayti vardılar. Avalıya 40 mahal, keyin 30 mahal, 20 mahal, 10 mahal ahire bir keçe kündüzde 5 mahal namaz okşu ortalı farz kıldı. Musa aleyhisselam oluyor ki yanda her sefer ki yanda kayti aradı yengili sorayın kılıç almayı dedi. Şimdi 5 mahal bu yanıdan keyin Rabbi sizge ne bana buyurdu de yanıda? Bir günde 5 mahal namaz okşaydı buyurdu dedi. Musa aleyhisselam, men bana İsrail'e bundan hem yenginle sana buyurduğumda kılıç almayan dedi. Şimdi Peygamberimiz, Rabbimden yengiliği sorup, hadi kayıt organlığımdan hayal kıldım, üyaldım. Men bir günde 5 mahal namaz okşaydı razım ben dedi. Şimdi Allah Teala ne daha kıldı? O bir günde okuluşu 5 mahal, lakin acırda 50 mahal namaz okuyan sevap verirler dedi. Özü 5 mahalki adamlar, hani kabir yalqolik, erikchanlik qilamiz. Agar 50 mahal bo'lganlarim olardi. Namozni 5 mahal bo'lishiga ham Alloh subhanahu va taoloning siz bilan bizga mana shu ummatga bergan marhamati, karami bo'ldi.